Vanchu. Derhal doktorxonaga apiraylik. Uning tegmang. Siz mashinani haydang. Bu tarafga. Tez. Musha shumi? Ishni chiq. Ay, kechiring. Boshqalar kirsa bo'lmaydi. Men kirsam nima ish bo'lmaydi? Sirtning odami kirishga bo'lmaydi, kechiring. Kishi kirsa bo'ladi ekan-ku. Bo'ling. Tez qutqizinglar. Vanchuni doktorxonaga akagicha, agar u mashinani ostroq haydasa yoki mashinadan koshili chiqib kelib, vaqt sal kechikib qolsa, Vanchu jazman o'lib ketadi. U bilib qolgan heliqi maxfiyatliklarni hech kim bilmaydi. Yuzoching buni biladi, lekin undaq qilmadi. Hay. Vanchu bizning nurg'un ishlarimizni bildikan deb aytdingiz-ku. Nima ishlar ekan u? Pasroq gap qiling. Vanchu sizni biladigan. Ikkimizning yolg'on ar-xotin ekanligimizni biladi ekan. Yana sizning kommunist ekanligingizni biladi ekan. U qanday bilib olibdi? U yiliqi Wang Jianjin bilan ko'rishib ekan. Shuningdan o'qibdi. Ikkimizning rost ar-xotin emasligimizni Wang Jianjin bilmaydigan tursa. Vanchu doktorxonaga berib sizning tekshirish dokumentingizni olibdi. U qog'ozga yozib qo'yamdi ekan. Ikkimizning to'y qilmaganimizni yozib qo'yibdimi deyman. Uning ustiga yo'qay, buni sizdek tushunib ketamaysiz. Rost yozib qo'yamdi ekan. Rasma? Yo'q. Uningga sizni texi er kishi bilan yetib boqmagan deb yozib qo'yibdi. Qilamiz. Mening bir o'yim bor. Sal qaramliq bo'lishi mumkin, biroq sinab beqish kerak. Nima o'y? U damalli qo'shiq kelamaydi, men kitobxonaga berib kelaman. Xo'jayin, u keldi. Ha, kira. Jiddiy ahvol bormi? Bu ayol intayin muhim ishga shetilib qoldi. Sizning qaringiz bo'lmasin. U hozir qaysi doktorxonada? Sizning fikringiz qanday qiladi? Mening intayin muhim vazifam bor. U bo'lsa sizda yo'lda Suypanning mutlaq bexatarligini qo'g'dash. Bu Vanchu cho'qim yo'q qilish kerak. Uni yo'qotib aytamsiz? Shundoq. Cho'qim shunday qilish kerak. Lolo, biz yana o'ylanib boqaylik. Texim yaxshi amal tepilib qolar. Mutlaq bexatarlikka kafolatlik qilamiz deyotganimiz boshqa amal yo'q. Men qo'shilmayman. U dushman emas. Lo'y, urush boshlanganda 1 yil bo'ldi. Urush vaziyatining taraqqiyoti kishilarning paraz qilganidan ishib ketdi. Kelgusida Tianjin muhim bir jang maydoniga aylanib qolishi mumkin. Siz o'zingiz bilan yo'lda Suypanning qiymatini tushunishingiz kerak. O'sha qiymat uchun biz ishni kamkusiz qilishimiz kerak. Men yana bir qitim aytay, u dushman emas. U bir begunoh ayol. Begunoh? Hozir qarmoqqa begunoh bo'lgani bilan bu gap uning og'zidan chiqib ketsa bizga yana fursat qolamdi. Biz uni yo'qtimiz demay, yana boshqa amallarni o'ylashib boqaylik. Yana qanday amal bor? Uni yo'q seluytaylik. U musiqa biladi, maqol yozalaydi. Agar uni ozod rayonga olib qo'ysak, u balkim dinglang bekshem bo'lib kelishi mumkin. Siz uni yaxshi ko'rib qolgansiz. To'g'ri, men uni yaxshi ko'rib qoldim. Siz qoidaga xiloflik qilibsiz, yo'lda siching. Lolo. Men Mosho guruhining rahbari bo'lgandan keyin bu qarorni ijro qilaylik. Aloqa guruhi o'qitirish qilgan Haruv bilan niqob buyumlar tayyorlasin. Ma'qulmi? Buning uchun nurg'un rasxot ketadi. U arzimdi. Arziydi. Lolo qani ayting. Biz dastlabda inqilobga qatnashganda Vanchuga o'xshash yashaydik. Oshchoqda biz Jonguning kelgusini qanday bo'ladiganligini bilamdik. Bilmaydik. Siz jang maydonida o'lgandan keyin qabringizga gul tizilganligi yoki it po'qida o'linganligini bilamsiz. Bilmaysiz. Jangchi degan sonsiz tovlanishlar orqali Po'latga aylandi. U bu hukumatga, bu davriga qattiq nafratlanadi. Vanchu munavvar jangchiga aylanishi mumkin. Arzimanda? Arziydi. Sizdan o'sha sevgingiz uchunmi? Men bunday odamlarning hammasini so'yman. Tayyorlik qilinglar.
Yenge. Vancho, uyg'ondingizmi? Ben qo'rqib ketdim. Endi yaxshi bo'ldi. Nima yegingiz bor? Meni siz qutqizdingizmi? Yezningizmi bor? Qutqizmasangiz bo'ladi. O'lib ketgan bo'lsam, Nima uchun so'qishdinglar? Biz hammani angladik. bir xotinni boshlab kelib, texmeni urib atdi. Shuningmi o'lib olamdingiz? Jon degan o'zingizning tursa. Vancho, o'shingizga keldingizmi? Onunğa siz gap qilib qo'ying. Texchi niyatini yanmayotdi. Vancho, nimandaq ahmoqlik qilasiz? Siz nima uchun hayot qolganingizni bilamsiz? Siz qutqizib oldingiz. Undaq emas. Tangrim menga sizni o'lib ketsa bo'lmaydi. Qiladigan texmi muhim ishi bor dedi. Tugidi. Mening yana saqlashga madarim qolmadi. Mağdağa yo'l qolmadi deb qoldingizmi? Amaliyotda oldingizda kelgusiga tutishadigan bir yo'l bor. Sizning davomli yashashingizga arziydi. U yo'l intayin go'zal. Go'yo sizning she'rlaringizga o'xshaydi. Mağdağa yo'l qolmadi deb o'ylasangiz qanday bo'ladi? Siz men elishni xohlamsiz. U men sizni og'andimmi yaxshi? Yani erkinlikime erişsiz. Siz erkinlikka bakma intilatdingizmi? Mening salohiyatim nima bilib bo'ldingiz? Berishni xohlamsiz. Undaqda men sizni ko'rolmayman. U yerda menga o'xshaydigan nurg'un odamlar bor. U degan boshqa bir dunyo. Go'zal makon, go'zal manzara. Siz shundoq yosh, ham chiroyli. O'zingiz tanlaysiz. O'ylab beqing Vancho. Siz hayvatlik bir qo'shinning ichida dadil qadam tashlab, kurash marshini yangritib, butkul jungoni o'zgartirishga atlansangiz, nima degan iftixorlik manzara. Kichikkina bir yuzuvching degan yo'l bo'yidagi bir uzatquchi. Siz uni ko'rsiz, u sizni ko'rdi. Biz qo'limizni pulanlatib o'tib ketamiz. Yanama oldiga mansangiz texim ahamiyatli turmushga qadam qo'ysiz. Mayuslik degan kichik borjiyaning behuda injiqlishidan derak berdi. Uningdan mehrni uzanmaslik, ig'ir darajadagi yiroqni ko'ranmaslik. Ba'zida yiroqqa nazar solsa, hamma ish hal bo'ladi emasmi? Jumladan so'ygimi? Men sizga ishchilaman. Ammo ko'z oldimdagi o'tkaldan o'tolmayman. Nima o'tgan? Siz Gapimga kirsangiz o'tib keta olasiz. gapingizga kiraman. O'gillikka o'zini sizning tog'ingiz deb bir odam keladi. Siz shuning bilan men, shuning bilan mansangiz, men degan joyga bora olasiz. Siz yana kelamsiz. Har ikkimizning bexatarligi uchun men endi kelanmayman. Ammo o'gillik siz yo'lga chiqadiganda sizni uzatqilib berishi mumkin. Uyingizda ep ketadigan yana boshqa chidamaydigan narsalaringiz bormi? Chidmaydigan narsaga chidadim. Endi qolmadi. Qandaq bo'ldi? Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Bir kunlik pulni qoldirib qo'yaylik. Endi kelmaymiz. Endi uni qandaq qilamiz? Kiring.
Başlayaq. Atrat başlig'iga uqtirib qo'ydim. U hozirlik keldi. Yaxshi bo'pti. Sizga ayrim deydigan gapim bor. Davir. Lo'chovchan amaliyotda nihoyat iqtidorli odam edi. Uning peshkanlikka yo'liqishi tamoman Li Atrat boshlig'i bilan bo'lgan qo'saq urushidan bo'ldi. Shunga men siz bilan Liyaning o'ttirisida undaq ishning yuz bermasligini umid qilaman. Ha. Siz pomishchik Wang Janjini ko'z tutyapsizg'u deyman. U mening shaxsiy harakatim. Hukumat ishi bilan qilchi munosabati yo'q. Xotirjam bo'ling. Lekin sizning salohiyatingiz o'xshamaydi-da. Siz degan bu binoning 2-nomerlik odami. Diqqat qilsangiz bo'ladi. Tushundim. Kiring. Başlaq. Muavin başlaq. Bugun tushdan keyin soat 2larda janubga mangadigan bir poyezd Tianjinda qisqa vaqt to'xtaydi. Beiping Tianjin qo'mondonlik shtabining xos vakili poyezdga chiqib vazifa o'taydi ekan. Biz uning qo'l ostida ishlashga odam chiqarib berdik ekanmiz. Men tushdan keyin o'quvchilar vakili bilan ko'rshatdim. Muavin başlıq bas bo'larmikin? Atrat boshlig'i, o'quvchilar vakillarining yeniga boshqa odam avatding. Vokzalga yanili siz bering. Meningcha poyezdda muhim arbab bor. Sizning bag'ingiz muvofiq. Atrat boshlig'i, yana siz bering. Berishdan avval eng yaxshi yaponcha oshpozil tepib, ozroq yemaklik, meva-chivi degandeklarni elib olib, bizning ko'nglimizni bildirib qo'ying. Yemeklikning butkul yasalish jarayonini inchik nazorat qilish kerak. To'g'ri gap. u tarafda urush bo'layotsa, bu yaponiyalik u yerga nimaga boradiganda? Yuz ochingda dastlabda faqat qiziqishli bo'lgan edi. To'satdan Sharq Shimol jang maydonida yapon asirlar jangga qatnashibdi degan ko'ch xabari yodiga kelib qoldi. Bu janubga berib jangga qatnashadigan yapon asirlarmidi? Agar shundoq bo'ladigan bo'lsa, jamoat fikri to'plashda qimmati nihoyat yuqori bo'ladi. Buni qanday amaliylashtirish kerak? Punkt boshlig'ining shirasi ustidagi maxfiy telegramma boyi topshirib olingan. Mush poyezd bilan munosabatli bo'lishi mumkin. Muavin başliq. O'ltiring, boshqa ish yo'q. Tarqitilgan hujjatlarni yig'ilib selishtirdinglarmi? Sig'ib oldik. Kirgan chiqqan soni o'xshash chiqdi. Voy, men yuzacha. Tushdan keyin vokzalga chiqish uchun atrat boshlig'iga qancha mashina chiqarib berdinglar? Ha, uqton. Bugun akşam o ishki shopir qaytib kelmaydi. Vokzalda dam oladi. To'g'ri, xo'sh. Telegrammi-chu? Telegrammadan bir skam. Bir skam? Tarjimaxonaga darhol bir nusx ko'chirgizib, shu mudir o'zi yeb kelsin. Tez bo'ling. Xo'p. Muavin başlıq. Qaytırıb öyrənməyən telegram teksti mana. Mutlaq maxfiy. Tianjin punktidagi Wu Jingjungga Gansunningsi Shujuga berish yo'lida bugun soat 2da Tianjin vokzalida 40 minut to'xtaydi. Gu Anshu shtab boshlig'i poyezdga chiqib ko'rishadi. Odam qo'shib beringlar. Butun jarayonga hamroh bo'lib, qattiq muhofazat qilsin. O'qib bo'libla ko'ydirib ayting. Mavrin Fa. Bu telegrammaning mazmunini bilamsiz? Bilaman. Muhim ekan. Muhimkan. Intayin muhimmi? Intayin muhim. Unda xos telegramma qani? Punkt boshlig'ida. Boshliqning telegrammini ko'ydirib atganini ko'rdingizmi? Yo'q. Maxfiyatlik rioynomasini bilamsiz? Bilaman. Uni yodlay olamsiz? Yodlay olaman. O'qib popli ko'ydirilsin deganning ma'nisini bilamsiz? Bilaman. Hozir bu ishni texi boshqa kishi bilmadi. Mush yerda oxirlasin. Ammo qayta yuz bermasin. Xo'p. Takrorla. Qayta yuz bermasin. Bu bir yapon qo'shini emas, balki birlik Gansun Ningsi. Tokyodagi sotdan qechib qutulgan bu odam janubga tushib nima qiladigandir? Shak shubhisizki, bu jazman harbiy ishlar bilan munosabatlik. Kiring. O'zingiz yolg'izmi? Yana kim bo'lsa bo'ladi. Xotinimchi.
Xotiningizni menga boqqilib berganmi? Ya'ni yangi ko'ngil xush tepib oldingizmi? O'ynabchi shu. U kasofati yo'qolib ketdi. Xonimingizmi ko'midim deydi. Cho'kancha qiydab chiqib ketib, bir yegi berib o'ynayotganda aqchan. Nega bosib olmamdi? Ish qilib mulla pokpokning qalpig'ini xalq menga allaqachon kaydirib bo'lgan. Shundaqmi? Qaror qilish huquqi uning qo'lida. Boshqalar faqat moslashib berdi. Meni masxara qilyapsiz? Men shuncha tetiqsizmi? Hech qanday ishga parvo qilmaydigan bir odamni masxara qilib. Bo'ldi. Uning gapini qilmaylik. Ishingiz bormidi? Bak chechan jumosiz. Ishim bor. Dana. Men saqlig'ili xeyli uzun bo'ldi. Menga bir axborot kerak. Nima axborot? Yaponlar to'g'riliq. Yaponlar to'g'riliq? Bu hammadan oson. Menga 3 turlik ahvol kerak. Birinchisi, Goshofoga o'lim jazosi berilgandan keyin Yaponiyadagi 10 qanotlarning gap so'zlari. Ikkinchisi, Zoshibo portining umum ko'rinishi surati. Uchinchisi, Gansun Nansining yaqinqi ahvoli. Qiyinmi? Qo'lingizdan kelmaydi qo'ydaymi? Atda Davlat mudofaa ministrligida majlis bor deymi? Men faqat Tianjindagi ishlarni bilaman. Men o'ylab boqay. Atda Sipinjingdagi mag'lubiyat haqidagi savollar muzokara qilinadi. Majlis bor ekan. Men at sizga xabarni beraman. Boschu. Men aytganim-ku, men sizdan pul olmayman. Axborotga tegishiman. Men setib olaman, tegishmayman. Bak qimmat to'xtab ketadi. Baho qo'ying. Vancho, sizni mushagichili uzata oladigan bo'ldim. Mushuning bilan ishkimiz jahonning ikki chetida yuradigan bo'ldik. Amaliyotda texim yaqinlashdik. Yenge, mashinadan tushing, sizni bir quchoqlab olay. Siz uni quchoqlab oling. Quchoqlab olganga hech ish bo'lmaydi. Men xush bo'laman. Ras, loyi, tushing. Tushing. Yana siz tushing. Acha. Mendan xafa bo'lma. Xafa bo'lmadim. Yolg'on xotin bo'lib, qiz bola petingizni turavermang. Bundaq o'tayversangiz ziyon topmamsiz. Bu mening ixtiyorimga boqmaydi, singlim. Bir karavotda yotgandan keyin nimishqa sizga boqmaydi ekan. Men bakmaddu. Buni bilaman. Shaharliklar manfaatparas. Uning xushi yo'q. G'aribga mangan sir tog'bak ko'p, ehtiyot qiling. Gapni apqashmang. Gapimni anglab uningga chin esiling. Ma'qul. Esimda tutaman. Mangdimamsa. Yo'l bo'lsin. Aldamchi. Xo'sh.
Vanchu mushundoq ketib qoldi. Suyping kelgan chog'dagiga o'xshash. Shibeypo degan u anglab boqmagan joy. Ham uning barar joyi edi. Bu yo'lni uningga kim ko'rsatganligini mangu bir kimga deyishga bo'lmaydi. Bu maxfiyatlikni qalbida saqlash kerak edi. Muhabbat oxirlashgan bo'lsa-mu, hayotlik asliga keldi. Yo'lga chiqqanda u hasratda qoldi-yu, pushaymon qilmadi. Ha, mana. Kim? Yu aka, men Shaushi. Buncha kechada nima ish bor edi? Ishingizni bitirib bo'ldi. Shundaqmi? Ha, o'tiring. Bayla Nanjangdan kelishim. Harbiy aeroplanda berib keldim. Nima degan chaqqan? Hukumat xodimlarining hammasi sizdek chaqqan bo'lsa, qilolmaydigan nima ish bor? Qandaq? Malni tekshirib bering. Bu o'ng qanotlarning gap so'zlarini kim to'plabdi? İttifoqdosh armiya qo'mondonlik shtabi. Suratni Chaoshanlik bir muxbir aeroplandan tatgan ekan. Bu quruqliq armiya qo'mondoni Xiyingchin imzo qo'ygan ikki parcha hujjatning asli nusxasi edi. Yuzaching Gangsun Ningsining bultur 6-oydan boshlabla Davlat mudofaa ministrligining oliy darajalik harbiy ishlar maslahatchiligiga taklif qilinganligini bildi. Yiroq Sharqi harbiy sud kollegiyasi bu urush jinoyatchisiga 2 qatim chaqiriqnoma avatgan bo'lsa-mu, Nanjang taraf bu odamni Tokioga jazo qabul qilishga ippanmagan. U Shimoliy Jungoda 8-armiya bilan jang qilishda eng tajribali Yaponiya harbiy qo'mondoni edi. Uni qo'g'dab qilishdagi maqsad ichki urushda ishiltish emasmi? Ma'qul. Hammasini olay. To'xtab turing. Siz menga ozroq bo'lsin bir nima oshkorlab bermamsiz? Men faqat setib olaman. Xotinim rastli yo'qolib ketdi. Uningga bir ish bo'lmaganda. Shu kuni men masligimda bir ayolni boshlab kelib ekanman. U vaqirab-chaqirab urushgan edi. Men ketib qolgan. Ishkanglar zodi qaysanglarga mo'lli pok-pok qalpoq kiydirdinglar. Siz uni o'rdingizga deyman. O'rdim. Qaraganda bu ishlarni biladi ekansiz, ha? Anglagan. Nega bosib olmamdi? Xotin kishi degan samandaq qo'y. Xo'sh. Bak qimmatgan. Mushi necha varaq qog'ozgimi uningga bir tal. Bularning lozimi yo'q. Ko'zdirib o'taylik. Lozimi yo'q. Bo'ling. Undaqsi texim qimmat to'xtamamdi. Bu atal ishni bilmaydi ekansiz. Siz kitobxonaga berib, buni Lo'xo'jayonga topshirib bering. Oxiri menga bir vazifa topshirdingiz, ha?
Nemanchi tez. Tek uxlamaganmidingiz? Men öldüm. Yana nima bo'ldi? Vanchi uma meni ziyon tortibsiz dedi. U texi meni aldamchi dedi. Bak farqlanmaysiz. Qandoq sizga aldamchi bo'laman? Makkorlikda hech kim sizga tankilanmaydi. Men sizga makkorligimda hammasi rost. Undaq desangiz bo'lmaydi. Bo'ldi. Uxlang. Er kishi makkor. Ayol kishi ahmaq. Men rost aldamchi ekanman. Siz bu hesapni inchikroq xotirlang, ha? Lo xo'jayin. Yuxani. Keldingizmi? Sizlarning apandi ishlayaptimi? Ishlayotidi. Men ozroq qog'oz olay deb kelgan. Ma'qul. Undaq bo'lsa siz ishga kirib turing. Ular bu yerni surtmaychi. Ma'qul. Qani. Mana buni uning topshirib bering. Ay, lo xo'jayin. Loyining partiyaga kirish qanday bo'ldi? Men bu ishni yuqoriga doklad qilgan. Yuqori sizning ahvolingizni egilab boqmoqchi ekan. Meni yuqori avatgan turib, mening ahvolimni bilmam dekan. Burun loyiha ishkinglar boshqa rahbarga qaraytinglar. Ahvolingizni bak bilib ketmaydi-da. Men xizmat qilg'ili shuncha uzun bo'lgan tursa, nemish qilib bilmaydi ekan. Biladi. Biroq partiyaga tunishtirg'uchi bo'lgandan keyin sizning ahvolingizni ko'proq egilish kerak-da. Masalan, sizning partiyaga kirish ahvolingiz degandek bu bir tashkiliy prinsip. Ammo bu ahvollarni u bo'ldilar. Men ketdim. Kurşuntek to'xta! Bedbaxt. Nega qochsanki qani? Aka! Voy. Xanjiring bakanda taxi. Kela. Voy. Her qaysingni ota-onangning o'rnida bir adablab qo'yay. To'xtar. Meni ishga kelsan-ku. Ipminglar. Qarab yiqing. Narsalarimiz to'liqmikan? To'liqkan. Rahmat sizga. Ey xonim, biz bilan soqchiqoniga bering. Ular meni bulsa, menmi boramdim? Bu degan qayda? Yuring. Oy, nima bo'ldingiz xonim?
Mening mo'y qalamim qani? Xonim, ular bilan saqchixonaga beravering. Sizga ish bo'lmaydi. Yana nimangiz yo'qdirdi? Hech nima. Chaqam bering. Bering. Ular bilan beravering. Ish bo'lmaydi. Yo'qdirdi. Yo'qdirdi. Beravering. Xonim, biligingizni ashula yarlandırdım ha? Xonim, biligingizdagi yarini Voy. Ajab, ko'mabdi mana. Ashula yarlandırdı. Yo'q xonim, men boyla angladim. Bir nim bo'lmagansiz. Hech nima bo'lmadim. Ikki yanchiq so'mkamni bo'ladi. Saqchilar bir taraf qiladi. Biz mangayli. Ma'qul. Voy, atrat boshlig'i. Boshlig'inglar telefon bersin. Odamni men ketdim. Voy. Voy. Yo'q xonim, endi bundaq ishlarga yo'liqsangiz, siz balduroq men maxfiy ishlar idorasining da. Ha. Hey, yo'q xonim. Eliqi pomnichik Wang Jinjinning sizlarning uydagilar bilan o'chi bormi nima? U degan zo'migar. U mening dadamni urgan. Esib qo'yib urgan. Bak ekan ha. Anglasam, u texi sizlarning uyinglarni ko'ydirib etibgan ha? Uyini ko'ydirib etmagan. Qishda qalaydigan o'tinimizni ko'ydirib etgan. Uyini ko'ydirib etgan bilan nim farqi? Men kirib ketdim. Ha. Bir so'mkini deb vazifani unutib ketibsiz. Elim yaxshi lo'q xo'jayin tepibdi. Agar boshqalarning qo'liga tushib ketsa qanday qilibdiq? Xato qilibdiman. Buningdan keyin o'zgartay. U chaqda siz zodi nimani xiyol qilgandingiz? Men so'mkadagi 2 tal marjonni o'ylabdiman. Uyda pul tugagan. Uni javohirat do'koniga olib pulga tegishib xajlaydigandim. Pul tugisa menga desangiz bo'ladi-ku. Siz degan oldirash tursangiz, bir yig'iz gap qilib bo'g'icha, xuddi men sizga choplashib oladigandek muzdek tegisiz. To'la dakkamni yavagandan keyin gap qilmay dedim shu. 2 tal marjonni satsam xeyli pulga yaraydi. Bundoq o'ylasangiz qanday bo'ladi? Mening sizga so'g'uq takkinim emas. Menga xizmat besimi pek ig'ir. Kunduzi maxfiy ishlar idorasida hamma odam bilan o'yin qo'yib. Bakka herib ketadi ekanman. Kechda qaytib kelganda o'zim yolg'iz jimjit aramog'im keladi shu. Zo'lan bilan birga bo'lsangiz aramag'ingiz kelamidi? Siz o'ylaganlaringizni deppasangiz, u sizning ig'irchiligingizni ko'tarib beradi, shundaqmi? Men uningdek yaramliq emas, lekin siz menga deysangiz, men bu ig'irchiligingizni ko'tarib bera oldim-ku. Siz menga ishonmaysiz shu. Men xato qilibdiman. Tanqidingizni qabul qilaman. Bo'ldi qilaman. O'tiring. Siz bir qitim, men bir qitim xatolashdim. Ikkimiz tanglashdik. Xafa bo'lishmaylik bo'lamdi. Mening xatoligim texim ig'ir. To'g'ri. Vazifa bormikan? Chen Siming ismli bir professor bor ekan. 5 yil ilgari Yaponga qarshi turish uchun atayin Amerikadan qaytib kelgan ekan. Hozir maxfiy ishlar idorasi uni qattiq nazorat qilib yotibdi. Professor? Xat o'qitadigan apandim-kanda?
Әпәндімні назарат қылғанның нем пайдасы? Can Ceşi onun turar joyi o'tkashga buyruq tushiribdi. Тұрар жай? Ha, bu uy ko'chish degan gap. Tayvan ko'chib olsin debdi. Biroq uning ko'ngli kompartiyaga moyil ekan. Ketmay qolib qolsam deydi ekan. U hozir qayerda ekan? Shenyangdan Tianjinga kelibdi. Bu yerdan aeroplan bilan Tayvanga bordi ekan. Undaqda biz nima qildik ekanmiz? Uni qutuldirib bizning bazaga olib qo'ydi ekanmiz. Bir muallimga shuncha kuch ketamdi. Uni g'ibbiga qochirvasak bo'lmadimi? Keçip ketenmeydi, ona ait qattiq nazorat ostida. Mundaq gap. Bu Chen professor yadro fizik olim ekan. Nima? Yadro? So'rasangiz bu yadro fiziki deganni men bilmayman. U Amerikada Manhattan qurilishida qatnashibdi ekan. Xat shundaq debdi. Lekin intayin kuchli bir xil bomba bor. Uni atom bombasi deydi. Amerika Yaponiyaga shundaq bombadan ishkin tashlagan. Ha, uni men bilaman. Yuan komissar menga gazetdan o'qib bergan. U degan dunyo bo'yicha eng chong bomba ekan. Biz yasayolmaydi ekanmiz. Hozir yasayolmagan bilan kelgusida cho'qim yasay olamiz. Bu Chen professor degan bizga ashu bombani yasab beradigan odam ekan. U o'ynashadigan ish emas ekan amisa. Uni topsaq bo'g'idek. To'g'ri. O'quvchilar ichida kompartiyaning yachekisi bor ekan. Shimoliy rayon universitetidagi yachekida hatto qurolmi bor ekan. Sizlarning planinglar qanchalik amaliylashdi? Aloqa turlari asosan qurilib bo'ldi. O'quvchilar to'plashib yig'inashgan yerda bizning odamlar bor. Boshliq. Men ba'zi ishlarni sizga doklad qilmoqchi edim. Majlisxonada ko'rishaylik. Men hozir boraman. Langfang qo'lga tushirgan bosma materiallardan qaraganda kompartiyaning Tianjinda oz deganda 2 yer osti bosmaxonasi bor ekan. Saqchi idorasi oldin tekshirsin. Jipuchi bo'lsa, ondan biz qo'l solaylik. Bo'lmaydi. Banda tozalash boshtavi degan bo'lsa, uni biz qilaylik. Zachang, bu ishga siz mas'ul bo'ling. Biroq boya oqtashliq kitobga qarab baqsam odam qolmabdi. Faqat shu xo'jalikdagi necha odamni qopdi. Shundaq. Odamlarning hammasini o'rnashtirib bo'ldik. Dengiz armiya klubidagi odamlarimizdan bir nechani qaytarib kelsa qanday bo'lar? Bo'lmaydi. Bu yerda turishli qo'shinning ofitserlari u yerda fahish o'ynab, qaraq ichib, mushlashib yuribdi. Ulardan bir nechani tutish kerak. Bu harbiy qonun boshqarmasining talabi. Amisa Shimoliy rayon universitetining rayon dachisidagi odamlardan nechani qaytarib kelsak bo'larmikin? Baqiyin. Uni Tayvanga boradigan odam ekan. Mijozim yo'q. Necha kun dam olib olay debdi. Uning katkisi yo'q ekan. Bu vazifa intayin muhim. Uxton, heliqi nemi yadro olimi degan agar rostla ushuqliq qilib yetib olsa bizdan har kuni oz deganda 8 odam shu yerda muhofazat qiladigan gap. Munda qilsak bo'lmasmi? Bizdan bir odam berib uningga nasihat qilib uni ketishga ko'ndirsa, aeroplanga chiqsin ish bitdi emasmi? Menimcha bo'ladi. U yerga 8 odam rosa ortiq ketadi. Siz berib so'zlashamsiz ya. Unda xiyoli bilan men so'zlashamayman. Yanada muavin boshliq so'zlasin. Bo'lmaydi. Heliqi yarasta bosmaxonning ishi bilan aldirash tursam. Bo'pti, siz bering. Yarasta bosmaxonaga oldirsingizmi, beka? Adamingiz yo'q tursa. U Qiyra apandini aeroplanga chiqarib etsangiz, odamga ega bo'lasiz emasmi? O'g'oshu. Agar ketmayman deb turyapsiz-ku. Bog'lang. Bog'lab aeroplanga olib chiqib, ondan uningdan kechirim so'ramamsiz. Hamsi men sinab boqay. Meningcha uni gapga kirgizalishimdan ko'p umid kutmanglar. Yanada bog'lashga tayyorlik qilaylik.